ta'sir bo'lmaydi. Sigaret chekish, tamaki, nos, bularda ro'za ochiladi. Endi hamma biladi buni, lekin ro'za ochilish masalasini ham endi bilib qo'ygan yaxshi. Bir narsani tatdi, masalan bizda ayollarimiz kitoblarda keladi, eri ichi ovqat bemaza bo'ladigan bo'lsa, qattiq tegadigan odam bo'lsa, desa o'shani ayoli ovqatni tatib, tuzini tatib qaytib tashlab yuborsa bo'ladimi desa bo'ladi. Agar o'shani yutmasa, tuzini tatib. Lekin shuni qilmagan afzal. Qilmagan afzal. Mabodo qilib qo'ygan bo'lsa, endi ro'zasigacha karohiyat etadi-yu, lekin ro'zasi ochilmaydi. Ro'zani qasddan buzish eng katta gunohi kabiralardan biri hisoblanadi. Ro'zadorligini bilib turib, yo yevordi, yo ichivordi, yo er-xotinlik qildi. Bu eng katta gunohi kabira hisoblanadi bu. Xudo saqlasin. Bilmasdan yesachi desa, payg'ambarimiz alayhissalomning hadislari bor. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislarida aytadilarki, kim agar bilmasdan ro'zador odam yesa, ichsa, Alloh uni taomlantirgan bo'ladi dedilar. Bu degani hech qanaqangi ro'zadorligi esida yo'q odam har qancha yesa, ichsa, uni ro'zasiga hech qanaqa zarar yo'q buni. Faqat esiga tushib ketganda og'zida narsa bo'lsa, o'sha zahoti tashlash kerak uni.